Assalomu alaykum. DAQ imtihonlari guruhni bitirtirib qo'yiladimi yoki bitirtirmasdan oldin qo'yiladimi? Shunga tushuncha bering degan savolga javob. Xo'sh, birinchi akademik guruhga kiramiz. Unda mana bu guruhni tanlaymiz. Masalan, bitiruvchilar beraq degan. Masalan, mana shu bitiruvchi guruhga kiramiz degan. Fanlarning semestrning tagiga, semestrning tagida davlat attestatsiyasi degan joyi bor. Fanlarni qo'shib, mana shu yerni tahrirlab qo'yamiz va bu tomonlarni tahrirlab qo'yamiz. Undan keyin bitirtirgandan so'ng diplomlarga kirsak, mana bitirganlarning ichiga turibdi. O'rta guruhni ko'ramiz. Bunda Davlat attestatsiya komissiyasining raislari kiritiladi mana bu yerga. Va mana bu bitirtirgandan keyin oldingi o'qigan attestatsiya haqida ma'lumotlar mana bu yerdan tahrirlaymiz. Oldingi o'qigan ta'lim muassasalarining ma'lumotlarini kiritib chiqamiz. Mana bu ko'zni bosadigan bo'lsak, mana bu yerda so'raladi. Inglizcha ism familiyasi so'raladi. Bularni kiritamiz. Keyin avvalgi ta'lim haqida bu ma'lumotlarni kiritamiz, mana bularni to'ldiramiz. Bu bitirgandan keyin, bitirtirgandan keyin bo'ladigan ishlarni aytayapman. Ilovalar mana bu yerga kelingan, hamma soatlari, baholari keldi. Mana DAQ baholari, mana bu yerga DAQlarni boya biz 3ta, 2ta fanlarni kiritganimizdan keyin mana bu chiqadi. Bularning bahosi kiritiladi. Keyin diplom haqidagi ma'lumotlar qayd qilishlari kiritilgandan keyin bizga ko'rinadi mana bu yerda diplomning o'zi. Mana bu yerda diplomni keyin skachat qilib olishimiz mumkin. Mana bu yerda yo'q bo'lsa aytadi, mana shular mavjud yoki mavjud emas deydi. Mana shu tarzda DAQning baholari va hokazolari ko'rinadi. Demak, bu savolga javob beradigan bo'lsak, akademik guruhdan ham kiritiladi, fanlar kiritiladi. Avval buni emas, mana bu yo'nalishni bosadigan bo'lsak, semestrlarning tagida mana bu DAQ attestatsiyasi fanlari bor. Nechta fan o'tgan bo'lsa, o'sha qo'shiladi. Demak, mana bu akademik guruhdan fanlar qo'shiladi. Undan keyin hammasi bitirtirgandan keyin diplomga kiramiz degan DAQ raislarini kiritib chiqamiz. Mana bu yerga attestatsiya davlat attestatsiya komissiyasi familiya ismi otasining ismi ruschasi, o'zbekchasi, inglizchasi kiritiladi. Inglizchasida otasining ismi kiritilmaydi. Va inglizcha yoziladi. Keyin mana bu yordamida yashil tugmachani bosadigan bo'lsa, mana bu tahrirlanadi. Undan keyin mana bu ko'zni bosadigan bo'lsak, o'quvchining ismi familiyasining inglizchasi so'raladi. Uni ham tahrirlab kiritamiz. Avvalgi ta'lim muassasasi haqida ma'lumot, mana buni bosib, buni ham kiritamiz. Attestatsiyasi yoki kollejda bitirgan bo'lsa, uni va hokazolarni kiritamiz. Undan keyin ilova baholari o'zi avtomatik ravishda chiqadi. DAQ boyagi kiritgan fanlarimiz mana bu yerga chiqadi. Bu yerga baholarini qo'yamiz va diplomning blankasi nomeri kiritiladi, ro'yxatga olingan raqam kiritiladi. Davlat mana diplom ma'lumotlarini tahrirlashni bossangiz chiqadi. Bularni biriktirgandan keyin bizga diplomimiz ko'rinadi. Mana shu tarzda diplomlarni tahrirlaymiz. Rahmat e'tiborlaringiz uchun.